Yov do'stlar, sizlar bilan Kumsha.uz. Ana yana sizlar bilan men. Do'stlar, bugun men obunachilarimga deb sovg'a yashiraman. Yovunni boshladik. Hozir biz Warp AFK. Okey, boraylik, nimadir bo'libdilar. Shu yerga boramiz. Meni ba'zan so'rma do'stlar. O mana. Mana shu yerga yashiramiz do'stlar. Shu yerga yashiramiz. Mana shu yerda bo'ladi. Kim olsa olib ketaversin. Bemalol do'stlar. Kim olsa men deb, men oldim deb yozdinglar. Mana mana shu yerga kelaverasizlar. Uni koordinati bemalol kelib shu yerdan olib ketaveringlar do'stlar. Vashshe zo'r ichidagilar ko'rmagansizlar. Bu Beastminefun serveri vapshe zo'r, eng yoqqan server menga shu. Kim olsa men oldim deb yozib qo'yinglar do'stlar, iltimos. Bu sizlar uchun. Unday bo'lmasam, xayr do'stlar. Keyingi videoda men hamma airshiplarga borib kelaman. Hamma bilsa kerak. Qani airshipni ham ko'raylikchi. Airship bo'lmadi. Qay ko'ramiz do'stlar. Go. Oho, hali bor ekan. Keyingi videoda shularni hammasiga borib kelamiz do'stlar. Faqat uning uchun 1000 ta like yig'ish kerak. Sizlardan yana bitta iltimos do'stlar. Shu 300 ta obunachi kerak. Keyin men YouTuber rankini olaman do'stlar, iltimos sizlardan. Agar 300 ta obunachi bo'lsa, men shu bazani bitta obunachimga berib yuboraman. Qani bo'lmasam go do'stlar. Xayr do'stlar, sizlar bilan Kumsha.uz.